Assalomu alaykum, Gold Turing obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugun 27 may, adashmasam. Gold Turingda ikkinchi filialda bo'lib turgan xizmatlarni birinchi ko'rsatib o'taman. Birinchi xizmatimiz eshik регулировка xizmatimiz bor bizlarda, ko'pchilik biladi. Bana ko'chish yugura bilan to'xtatib qo'ydik. Yana ishlarimizni boshlab olganmiz. Eshiklaringizni hozir Damas mashinasi eshik регулировка sini aytib berdik. Ko'rishlaringiz mumkin. Чётко deb beklanadi o'rnatib, aytib berganmiz. Liniyada yurgan mashinalar ko'pisi eshik xafa bo'lib qoladi. Xudo xohlasa, eshik регулировка larni taxlab beribmiz. Ish jarayoni ketib turibdi. Man eshikni ham yurib tayyormi? Eshikni yurishingiz mumkin. Eshik регулировка xizmatimiz kelaverasizlar, azondan kechgacha bemalol kelsangizlar bo'ladi. Telefonlashib, ruxsat olib kelaverasizlar. Bu tarafda Cobalt mashinamizda aytilib turgan ishlarni yangilanmayapsiz baholar bilan aytib o'taman. Hozir izi qo'shilib borayotir buni. Misol uchun bizlar o'zi тонировка bilan sonsizlashda ursang bo'ldi deb girvadi. Izi qo'shilib borayotir. Bugun ikkinchi kuni, adashmasam, mashina zakkanimizda oldingi лобовой bilan yonbosh oynalarini sonsizlashda urilayotir. Uni bahosi 550 ming so'm bo'ladi. Carbens firmasiniki bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, pachkani biletlari turibdi. Orqalarini armon тонировка bo'ladi. Uni bahosi 500 ming so'm bo'ladi. Polni shu manzarasida ishlab beribmiz. Qo'l qismini o'zi buni aytgandek boshlangani bani qizil, bani ko'k bo'lib turibdi. Uni sababi bu tarafda boshlab edik. Metan qo'ydirganda, чтобы teyinda bir nima bo'lsin, ertaga yushimga bostirsam qaytib ketmasin deb boshlab edi. Izi qurollik ketdi. Buni точный bahosini hali chiqarmadik. Yetgan расход ini hisoblab chiqaramiz. Keyin bunga linlom qo'yilyapti. Linlomimiz bahosi 500 ming so'm bo'ladi. Победа signal qo'yildi. Buni bahosi установка si bilan 340 ming so'mmi, shunga tushadi. 300, 350 ming so'm, 330 ming so'm atrofi chiqadi. Endi buferni yozdirib olganmiz, ikki narsa ishlaydi. Birinchi signal qo'yapmiz, ikkinchi radiatorni защита etish uchun endi setkalarni yana ko'rishingiz mumkin, qirqib yon tarafdan qo'yib beryapmiz. Bu sizlarni radiatorlaringizga har xil chivin peshadimi nima deydi. Mana shunday vajlarni girib qolmasligini oldini oladi. Xo'p. Yana nima ishlab o'tiribdi bunga? O'rtaga bor qo'yiladi bunga, ro'l чехол qo'yiladi, yurishtir насадка qo'yiladi. Ularni ham baholari bilan aytib o'tadigan bo'lsam, yurishtir насадка adashmasam 70 ming so'm установка si bilan, o'rtani bori 150 ming so'm установка si bilan Lenovo firmasidan videoregistratorlar qo'yildi. Buni bahosi 650 ming so'm установка si bilan bo'ladi. Adashmasam 650 ming so'mmi, 700 ming so'm atrofi chiqadi. Bu Damas mashinamizdan тонировка dan urib berdik, 2 yilni. Buni bahosi тонировка ikki eshik 150 ming so'm bo'ladi. Kim mana shunday sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ikki filialimiz ham ishlab turibdi. Kelib ishlaringizni qildirib ketsangizlar bo'ladi. Bizlar подписка tashlab qo'yinglar, sababi sizlar ham bundan ham to'liq qatib обзор aytib ko'rsatishga harakat etaman. Bu videoni hech qanaqangi tayyorlanmay olibmiz. Cobalt mashinamizga salon laminatsiyada ishlab beribmiz. Salon laminatsiyada ko'rishingiz mumkin, har bir detali qo'polnib, yuvilib, boshqatdan quritilib, ustuna shunday laminatsiya bo'ladi. Bu narsa boy yo'qi bilinmaydi. Mashinalaringizni detallarini qirchilib qolmasligini oldini oladi. Bularni ham ko'rishingiz mumkin. Buni bahosi 450 ming so'm. Oyoq teni detallar, bog'achi detallari olinadi полный. Nima deymiz shu? Yasangiz ishlaringizni sifatlatib bitirib beramiz. Eshik регулировка ham полностью telefonlashib kelaverasizlar, lokatsiyalarni tashlab beramiz. Manzilni bundan oldingi videoda manzilni tushuntirib qo'yibman. O'tib ko'rishingiz mumkin.